Yo'q, yo'q, yo'q. Menga yana bir imkon bering. Odamlarga gapirib olay. Men gapiryapman. Tirikman. Lekin tirik murdaman. Bir paytlari mening ham orzularim bor edi. Osmonni quchmoqchi bo'lgan qo'llarim, onamni rozi qilmoqchi bo'lgan yuragim ham bor edi. Otajonimga, mushtipar onajonimga munosib farzand bo'laman derdim. Bir kun o'sha mudhish kun meni sindirdi. Tatib ko'r deyishdi. Erkaksan-ku deyishdi. Bir martadan hech narsa qilmaydi deyishdi. Men esa ishondim. Men badbaxt muhkamdan ketdim. Onam u hali ham uxlamaydi. Eshikka qarab o'tiradi. Meni hozir kirib keladi, kelib qoladi deb meni kutadi. Otamning sochlarida oq ko'zlari ma'yus indamaydi. Lekin o'sha sukunat ichida baqiradi. Bolam, qayerda adashding? Men qayerda adashdim? Qayerda xatoga yo'l qo'ydim? Qani endi vaqt orqaga qaytsa, men o'sha birinchi taklifga yo'q degan bo'lardim. Mag'rur va qat'iy yo'q derdim. Siz ham yo'q deb ayting. Hozir yo'q deng. Bugun yo'q deng. Yo'q! Bermayman hozir. Olib berasiz. Olib bermayman. Men bilmayman. O'sha ko'ylakni olib berasiz. Menga qara. Bitrugacha bitta ko'ylak bilan emas axir. Bitrugacha o'sha bitta ko'ylak bilan. Pulimiz yetmaydi. Yetmaydi. Qachon yetadi? Kamilar qachon tugaydi? Tugamaydi. Islom aka, o'sha bitta ko'ylakka pul topib kela olmasangiz, qanaqa yigitsiz o'zi? Nima? Qanaqa yigitsiz? Yaxshi. Olib kelaman. Mardikorlik qilib bo'lsa ham olib kelaman. Olib keling. Hali ko'rasan. O'sha ko'ylakni topib kelaman. Doim shunaqa. Kechirasiz. Ismingiz nima? Ha, sizga gapiryapman. Malikaxon. Sizga pul kerakmi? Kerakmas. Nega kerakmas? Hozir hammaga pul kerak. Menimcha sizga ham kerak. Anchadan beri kuzatyapman. Nima? Siz pul kerak desam menga berasizmi? Albatta. Faqat bir sharti bor.
Qanaqa shart? Bir ikkita narsalarni eltib berasiz xolos. Sizdan faqat shu talab qilinadi. Yanachi? Boshqalar bir oyda topayotgan pulini siz bir kunda topishingiz mumkin. Qo'llaringizda jaraq pullar o'ynaydi. Xohlagan kiyimingizni ham sotib olasiz. Bir kunda topaman. Albatta, menga ishonsangiz bas. O'ylab ko'rishim kerak. Unda siz o'ylab turing. Meni vaqtim kam. Yaxshi qoling. To'xtang. Xo'sh, Men o'ylab ko'rdim. Roziman. siz to'g'ri yo'ldasiz. Yura qoling. Men sizga hamma sir-sinoatlarni o'rgataman. Oson ishmi? Juda ham oson. Unda men hammasini uqtaring. Albatta. Yuring. Qani qamar qani. Taqdirmasam bu men. Qamarni chaqir. Chaqirganmidi? La'nati. Ber. Sopqan olib keldingmi? Yigitlar, tanishing. Yangi buryonimiz Malika. Deding chakki emas Nodira. Bilasan-ku. Ishqilib, buning ishonchlimi? 100% ishonchli. Unga hozir pul kerak. Hammasini qiladi. Chaqir. Malikaxon, keling. Men keta qolay. Keling, hozir sizga hammasini tushuntiramiz. Yaqinlashma. Mana bu 100. Qolganini ish bitganda olasiz. Mana bu esa yuk. Menga ishon. Yukni yetkazib, Nodiraga xabar ber. Xo'p. Ketdik. Yur. Ularga e'tibor berma. Bu oddiy narsa. Judayam oddiy narsa. Men senga ishonaman, hammasini uddalaysan. Aytganingizdek qilaman. Yaxshi. Ha, aytgancha. Malika. Gaplashib ol. Bu yerda nima qilyapsan? Qamayli. Mana, sen yoqtirgan ko'ylakni topib keldim. Rahmat. Nima? Yoqmadimi? Yo'q, yoqdi. Ha. Aytgancha bu kim? Tanishing. Bu mening yangi biznes hamkorim. Nodira. Qanday biznes hamkor? Oddiy. Mana, qo'limdagi narsani aytgan manziliga borib joylayman. Evaziga menga pul to'lashadi. Shu xolos. To'ppa-to'g'ri. Qo'lingdagi nima? Oddiy narsa. Och ko'r. Ochma, mumkin emas. Och. Ochma. Och dedim. Ochmaysan. Och!
Axir bu Sen bu qo'lingdagi narsa bilan qanchadan qancha oilalarni, qanchadan qancha bolalarni barbod qilishing mumkin bilasanmi? Yo'q. Yo'q, men unday qilmayman. Ketdik. Mana ular. Ketamiz. Kel, hamma. Akyo'lar. Bizga tegmanglar. Endi birga ko'ngil qilamiz. Qo'ydilar. Har kuni ham bunday odam kelavermaydi. Ko'ngil qilsak, ko'ngil qilamiz. Qo'yvor. Bizga qo'shil. Islom aka. Yordam ber.